Endi meni огород imga bitta baho beringlar. Bu огурцы. Hozir уже anaqa yeyapmiz, pishgandek yeyapmiz. Mana огурцы larim. Mana огурцы. Bu yoqda gullarim. Mana gullar. Bu yoqda ham roza gullarim bor. Bu yoqda pomidor, ikkinchi qator pomidor mana. Las огород im. Bu bitta qari qovun. Bu tarvuz. Shunaqa. Ana ko'rinayotgan bo'lsa, mana shu setkaning ichida nima? Kivi. Kivi. Bir 50 tachalar bor. Kivi yana bor. Ko'rsatmayman uni, faqat yana o'shanaqa ko'chatlar kelasi yilga rosa ko'p kivi chiqazaman, Xudo xohlasa. Shunaqa gaplar.